Tug'ruqdan so'ng tana haroratini ko'tarilishini asosiy sabablari nima? Birinchi o'rinda ko'kraklarda sut qotib qolish holatlari yoki mastit belgilari bo'lishi mumkin. Ko'pincha yangi tuqqan ayollarda chaqaloqlarni muddati kichkina bo'lishi va kerakli miqdorda sutni qabul qila olmasligi natijasida ko'pchilik yangi tuqqan ayollarda ko'krakda sut to'planish holatlari kuzatiladi va bunday holatda ko'pincha ayolning tana harorati 39 yoki 40 gradusgacha ko'tarilish holatlari kuzatilishi mumkin. Ikkinchi sababi yuqori nafas yo'llari shamollashlari, ayniqsa hozirgi havo soviyotgan vaqtda yuqori nafas yo'llarini virusli yoki bakterial infeksiyalar natijasida tana harorati ko'tarilishi mumkin. Uchinchi asosiy sababi siydik yo'llari infeksiyasi. Ko'pincha tug'ruqdan keyin homiladorlik asosiy asoratlaridan biri siydik yo'llarida, ayniqsa buyraklarda yallig'lanish kasalliklari natijasida tana harorati ko'tarilishi mumkin. Va keyingi o'rinda jinsiy a'zolar sohasidagi yallig'lanish kasalliklari, ayniqsa tug'ruqdan keyin bachadonda har xil endometrit, parametrit yoki peritonit holatlari kuzatilishi mumkin. Shuning uchun tug'ruqdan keyingi ayollarda tug'ruqdan so'ng va tug'ruqdan 10 kun yoki 15 kun o'tgandan keyin bachadonni ultratovush tekshiruvida tekshirish tavsiya etiladi.